Assalomu alaykum do'stlar, birodarlar, yaxshimisizlar? Zota kompaniyani elektrikskiy 24 kilovatli kotelini ustanovka qilib ishlatib berdik. Xudo xohlasa ishlashlar nihoyatda ham zo'r. Do'stlar, bu 3 fazaga ulangan bu kotelimiz. 3 fazada deyarli tok yaxshimiz. Shu darajada ham effekti yaxshi. Tez isitib, xudo xohlasa yaxshi ishlayapti. Bir de gidrokollektor strelkali qilindi, arzonroq variantda palitinli qilib. Bir de topli pol sistemamiz bor, radiator sistemamiz bor. Mana 140 kvadrat metr maydonimiz, radiator sistemi, topli pol sistemi. Xo'p. Endi bir de ustakalarimiz ish qoldi, xudo xolasa chiroyli ustashga qilsa, yana ham zo'r bo'ladi. Shu darajada ham mana patologlar hali bitmagan. Tepalar açık, deriz eşikler tagi açık. Şu halat deyem, meşeyde hazır çıralı ısıtıp koydu dımlar. Şimdi bir de toplu pol sistemimiz için alakı da 45 gradislik trihada ve klapın kılındı dostlar. Bir de radiyatır sistemimiz şükür yaptı. Radiyatır sistemimiz de 40'dan yukarıda. Qaytishimiz 40 da, pasti 40 da. Xo'p. Bu 40 dan pastroqda, bunisi ham mana 40 dan pastroqda. Xo'p. Nihoyatda chiroyli trixodovoy klapan ishlab beryapti. Topli pol sistemamizda suvni gradusini pasaytirib, bir xil gradusda 45 gradusda ishlab beradi. Xo'p. Yoqqanimizga hech qancha bo'lgan yo'q do'stlar. 60 gradusga qo'yganmiz, 54 gradusga chiqdi. Xudo xohlasa ishlashlar nihoyatda ham zo'r. Uch fazamiz toksis nimasi, tok kabeli buyerdan kirib kelyapti. Xudo xohlasa bular chiroyli qo'yiladi. Buyerdan mana zazemleniya uchun alohida kabel chiqarib qo'ydik, yana teshib turib devorda chiqarib yuborish uchun. Buyerdan o'zini maxsus kabellar chiqib kelyapti. Katyol uchun termodatchik. Shunday qilib gidrokollektor strelkali qilindi. Beydan suvni to'kish uchun qilindi kotelda. Beydagi o'zini avtovozliklari chiqib, zirimnoylar ochganda tashqariga suv berish uchun. Pastdan suv beramiz kotel uchun. Через filtr klapan orqali kirib keladi. Do'stlar, bu kotelimiz juda ham zo'r, komfort kotellardan. Mana o'zini sirkulyatsion nas grupa bezapasnik avtovozdiq hammasi ichiga joylashgan, GPS orqali, internet orqali boshqarsa ham bo'ladi. Mana shu funksiyalar kotelni ichiga joylashgan. Do'stlar, eng qizig'i 6 ta o'zini himoya qiluvchi 6 ta narsasi, o'zini sezgir narsalari bor. Har xil vaziyatda ham o'zini himoya qila oladi kotel. Xo'p, shunday qilib ishlarimizda o'z nihoyasiga yetdik do'stlar. Mana chiqib kelayotgan gradislari ham nihoyatda chiroyli ishlayapti do'stlar. Do'stlar, shunday kotellardan elektrikskiyni har xil kilovatlisi, katta kichigidan, ko'mir o'tinga yonadigan zavodskoy kotellar kimgadir kerak bo'lsa, bemalol telefon nomerlarimizni qoldirib qo'yamiz, Telegram silkalarida ma'lumot olib, shunday kotellardan olsalaring bo'ladi do'stlar. Hozirgi kunda mana shu kotelimizda narxi 1570 dollar do'stlar. Lekin puliga arziydi, juda ham chiroyli komfort kotellardan. Mana shunday zamonaviy, yaxshi aqlli, chiroyli kotellardan uylaringizga zamonaviy qilib o'rnatishlarni tavsiya qilamiz do'stlar. Mayli, omon bo'linglar. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.